Assalomu alaykum, men Umarman. Bugungi kun o'zi bilan imkoniyatlarni olib ketadi. O'tgan narsaga afsuslanganingizda, o'tmish bilan yashash oddiy narsaga aylanib qoladi. Yoki doim kelajakka tayyorlansangiz, kelajak bilan yashash ham siz uchun oddiy holga aylanib qoladi. Ha, bu progress alomati deyishingiz ham mumkin. Bizning vaqtni taqsimlashimiz, kelajak haqida qayg'urishimiz, lekin bunday shaklda o'ylashimiz biz uchun qopqon bo'lish ham mumkin. Agar biz hozirgi vaqt qanchalik go'zal ekanini tushunsak, bugungi kun ajoyibdir va hech qachon qaytib kelmaydi. Bu sizga qadrli bo'lgan odam bilan mazmunli vaqt o'tkazishingizga ajoyib fursatdir. Bu sizning maqsadlaringizni va orzularingizni tekshirib ko'rish uchun zo'r fursatdir. Bu baxtli bo'lishingiz uchun fursatdir. Shuning uchun ham o'ylab ko'ring. Bugungi kuningizni qanday qilib boshqa kunlarga qaraganda yana ham aql bilan o'tkaza olasiz. Bizning qaysi nuqtadan qarashimizga ko'p narsa bog'liqdir. Agar bugun siz bilan noxush hodisa sodir bo'lsa, uni yuragingizga yaqin olmang. Hech narsa sizning kayfiyatingizni buzishiga qo'ymang. O'zingizga ayting, men bilan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan eng yomon narsa bu shunchaki ajoyib kunligidir. Umidsizlikni shijoatga aylantiring. O'z holatingizni nazoratchisiga aylaning. Yoqimsiz hodisalar sizni qamrab olishiga yo'l qo'ymang. Benjamin Disraeli aytgan edi. Kichkina muammolar faqatgina kichkina odamlarda bo'ladi. Bugungi kun siz uchun tayyorlab qo'ygan xazinani hech kim sizdan tortib ola olmaydi, agar siz o'zingiz bunga qo'yib bermasangiz. Aytishlaricha qadimda kimyogarlar qo'rg'oshin va tuproqni oltinga aylantira olishgan ekan. Bu juda qiziq g'oya. Muvaffaqiyatli odamlar ham aslida boshqacha qilib aytganda kimyogardirlar. Ular oddiy vaziyatlarni oltin vaqtlarga aylantira oladilar. Hatto jala quysa ham kulishga shijoat topa oladilar. Xursand odamning siri nimada bilasizmi? U har bir lahzani mo'jizadek qabul qiladi va unga shukr qila oladi. Bugungi kun shukr qilish uchun yana bir imkoniyatdir. Biz shukr qilishimiz mumkin bo'lgan juda ko'p narsa bordir. Siz yaxshi ko'rgan va sizni yaxshi ko'radigan odamlarga, ajoyib lahzalarga, sizning sog'ligingizga, qimirlay olishingizga, gapira olishingizga, ko'rishingizga, eshitishingizga, o'zingiz yeyishingiz mumkinligiga, yemishingizning borligiga. Buni sanashni cheksiz davom ettirish mumkin. Siz o'z boyligingizni tushunyapsizmi? Har kuni sizning foydangizga tushadigan sovg'alarni ko'rasizmi? O'ylab ko'rsangiz, biz qanchadan qancha mo'jizalarga xuddi oddiy narsadek qaraymiz. Agar har daqiqada kompasga qarayversangiz, kompasning ko'rsatkichlari doim qimirlab turishini ko'rishingiz mumkin. Va bunda siz har xil tomonlarni ko'rishingiz mumkin. Kompasni o'z holiga qo'ysangizgina, u to'g'ri yo'nalishni tanlaydi. Muammolarni ham aslida shunday hal qilish kerak. Yoqimsiz holatlarda asabiylashish va stressga tushishni normal sanashni bas qiling. Tasavvur qiling, bemor vrachga qandaydir muammo bilan murojaat qiladi. Vrach esa, men sizning qo'shningizga mana bu dorini yozib beraman. Bemor esa unga, rahmat doktor, men bundan ancha yengil tortaman deydi. Bu g'alati mantiqdir. Shunga qaramay, bu mantiqni hayotning haqiqatini tushunmaydiganlar tajribalarda qo'llashadi va o'zlari ham buni tushunishmaydi. Ular o'ylashadiki, agar boshqa kimdir o'zgarsa, ularga osonroq bo'lishi mumkin. Lekin aqlli odam tushunadiki, dorini faqat kasal bo'lgan odam qabul qilgandagina tuzalishi mumkin. Biz ko'pincha aytamizki, u meni baxtsiz qildi yoki bu uning aybi. Sizga og'riq olib keluvchi bu anglashilmovchilikdan xalos bo'lishning bir yo'li doimo bir haqiqatni tushuningki, agar siz tuzangizni stolga urib olsangiz, siz bilan shunday narsa sodir bo'lgani uchun og'riq bo'ladi. Stol bilan sodir bo'lgani uchun emas. Agar bizda qandaydir biz xohlamagan hodisa bo'lsa, masalan, bu semirib ketganingiz bo'lsin, vositalarning yetishmasligi bo'lsin, atrofdagilar bilan muomalangizning yaxshi bo'lmasligi bo'lsin, biznesingizda muammo bo'lsin, bizda bu muammoni hal qilish uchun yetarli imkoniyat bor bo'ladi. Hamma narsa o'z sababiga ko'ra sodir bo'ladi. Omad ham, omadsizlik ham tasodifiy bo'lmaydi. Ularning ham o'z sabablari bo'ladi. Agar biz doim bir xil narsalarni qaytarsak, doimo bir xil natijalarga kelamiz. Bu dunyo shunday yaratilgandir.
Agar siz hayotda juda ham baland natijalarga erishishni xohlasangiz, agar biznesingizni rivojlantirishni yoki biznes boshlashni va boy bo'lishni istasangiz, men sizga o'z darslarimni tavsiya qilaman. Bu darslarda uyingizdan chiqmasdan qatnashishingiz mumkin. Bu darslarda qatnashish uchun sizga Telegram bo'lsa kifoya. Bu haqida ma'lumot olish uchun Telegram kanalimga o'ting yoki menga telefon qilsangiz yoki Telegramdan yozsangiz ham bo'ladi. Murojaat uchun +998 99 kodi bilan 538 07 19 va bir narsani doim yodingizda saqlangki, hayotdan zavqlanib yashang.